Aynı paytda ichki ishlar xodimlari tomonidan yo'lda shubha uyg'otgan Epica rusumli avtomashina to'xtatildi. Hozirda yo'lovchi hamda haydovchini tekshirishmoqda. Avtomashina ichida nima bo'lishi mumkin? Haydovchi xodimlarga hujjatlarini taqdim etayotgan paytida mashina ichiga nimadir yashirgandek behalovat bo'lib qoldi. Kinologiya xizmatining maxsus xodimlari avtomashina ichini tekshirishganida esa tungi maxsus reytimiz davomida qo'yotgan Epica rusumli avtomobil to'xtatib tekshirilganda, xolislar ishtirokida avtomobil eshigining cho'ntak qismidan polietilen paketda oq kristal simon modda borligi aniqlandi. O'rindiqlar tagidan plastmas idishcha ichiga qo'yilgan suyuqlik moddalar borligi aniqlanib, bu bo'yicha Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspertiza kriminalistika bo'limi xodimlariga topshirildi.